Bu video dersligimiz present continuous and present simple, ya'ni hozirgi davomli zamon va hozirgi oddiy zamon haqida bo'ladi. Ya'ni I'm doing and I do. Qachon biz present continuousdan foydalanamiz? Qachon biz present simpledan foydalanamiz? Umumiy olganda, bu video darsligimizda sizlar bilan ikkala zamonni taqqoslaymiz. Qanunda boshladik. Present continuous, I am doing. Ya'ni hozirgi davomli zamon. Qachon foydalanamiz? Qay holatda buni ishlatamiz? Misol uchun, we use the continuous for things happening at or around the time of speaking. The action is not complete. Ya'ni present continuousni biz biror bir ish harakat gapirilayotganda sodir bo'layotgan bo'lsa yoki ma'lum bir vaqt mobaynida biror ish sodir bo'layotganligini ifodalash uchun biz present continuousdan foydalanamiz. E'tibor bering, bu jarayonda ish harakat tugallanmagan bo'ladi. Misol uchun, mana bu chiziqqa e'tibor bering. Mana bu chiziqqa e'tibor bering. I am doing. Mana bu past, o'tgan zamon. Now, hozir. Future, kelasi zamon. Aynan mana bu yerda now, hozirda biror bir ish harakat sodir bo'layotganligi ifodalanyapti. Shu sababli biz present continuousda foydalanyapmiz. Misolda ko'ramiz. Misolga e'tibor bering. The water is boiling. Be careful. Suv qaynayapti. Ehtiyot bo'l. Bu yerda aynan gapirilayotgan vaqtda ish harakat sodir bo'lyapti. Mana shu ifodalanyapti. Keyingi misolda. Listen to those people. Ana odamlarni eshitgin. What language are they speaking? Ular qaysi tilda gaplashyapti? Ana odamlarni eshitgin. Ular qaysi tilda gapiryapti? Demak, gapirilayotganda ish harakat bajarilyapti. Keyingi misol. Let's go out. It isn't raining now. Ketdik tashqariga chiqamiz. Yomg'ir yog'mayapti. Aynan hozir yomg'ir yog'mayotganligi ifodalanyapti. Demak, bu ham bajarilib turgan, sodir bo'layotgan bir ish harakat. Keyingi misolda I'm busy. Men bandman. What are you doing? Nima qilyapsan? Keyingi misol I'm getting hungry. Men och qolyapman. Let's go and eat. Ketdik biror narsa yeymiz, tamaddi qilamiz. Keyingi misolda Kate wants to work in Italy. So, she's learning Italian. Ya'ni Kate Italiyada ishlashni xohlaydi. Shu sababli u italyan tilini o'rganyapti. Demak, ish harakat bajarilyapti. The population of the world is increasing very fast. Dunyo aholisining soni juda tezlik bilan o'sib boryapti. We use continuous for temporary situations. Things that continue for a short time. Shuningdek, biz present continuousni vaqtinchalik sodir bo'layotgan hodisalarni ifodalash uchun ham ishlatishimiz mumkin. Misol uchun, I'm living with my some friends until I find a place of my own. Men do'stlarim bilan yashayman, o'zimga joy topgunimcha. Yoki o'zimga joy topgunimga qadar. Bu ham vaqtinchalik o'sha sodir bo'ladigan ish harakat hisoblanadi. Keyingi misolda, you are working hard today. Sen bugun qattiq ishlayapsan. Yes, I have a lot to do. Endi, present simple. Present simple qachon ishlatiladi? Qanaqa vaziyatda biz undan foydalanamiz? We use the simple for things in general or things that happen repeatedly. Biz biror bir narsa haqida, biror bir hodisa haqida umumiy gapirganimizda yoki doimiy takrorlanib turadigan biror bir ish harakatni ifodalaganimizda o'sha ish harakat haqida gapirganimizda biz present simpledan foydalanamiz.
Mana bunga e'tibor bering. Mana bu chiziqqa past o'tgan zamon, now hozir, future kelasi zamon. Endi present simple kecha ham bo'lgan bo'lishi mumkin, bugun ham, ertaga ham. Demak, bu doimiy takrorlanib turadigan ish harakatni ifodalayapti. Shu sababli present simple, ya'ni hozirgi oddiy zamon mana shunaqa vaziyatlarda ishlatiladi. Misol uchun, water boils at 100 degrees Celsius. Ya'ni suv 100 gradusda qaynaydi. E'tibor bering. Mana bu yerda continuousda biz ishlatyapmiz. The water is boiling. Suv qaynayapti. Present simpleda ya'ni qaynaydi. Umumiy holatda general aytilyapti. Albatta 100 gradusga chiqqandan keyin qaynaydi. Undan oldin qaynamaydi. Masalan 90 gradusda qaynamaydi. Keyingi misolda excuse me, do you speak English? Kechirasiz, ingliz tilida gaplashasizmi? It doesn't rain very much in summer. Yozda ko'p yomg'ir yog'maydi. Keyingi misolda, what do you usually do at weekends? Odatda dam olish kunlari nima qilasiz? Keyingi misolda, I always get hungry in the afternoon. Kechki vaqtda men doim och qolaman. Ya'ni bu doim takrorlanib turadi. Keyingi misolda. Most people learn to swim when they are children. Ko'pgina odamlar yoshligida suzishni o'rganishadi. Umumiy aytilyapti. Shu sababli present simpleda ifodalanyapti. Keyingi misolda. Every day the population of the world increases by about 200,000 people. Dunyo aholisining soni har kuni taxminan 200 mingga ko'payadi. We use as a simple for permanent situations. Shuningdek, biz present simpleni, ya'ni uzoq vaqt davom etadigan ish harakatlarni ifodalash uchun ham mana shu present simpledan foydalanishimiz mumkin ekan. Ya'ni things that continue for a long time, ya'ni biror bir narsa uzoq vaqt davom etsa. Misol uchun, my parents live in London. Meni ota-onam Londonda yashashadi. They have lived there all their lives. Ya'ni ular butun hayotlarini o'sha yerda yashashgan. Yoki butun hayotlarini o'sha yerda yashashadi, ya'ni tug'ilgandan to hozirgi kungacha. Keyingi misolda, Joe isn't lazy. He works hard most of the time. Ya'ni Joe dangasa emas. Ko'p vaqtini u ishlash bilan o'tkazadi, ya'ni qattiq ishlaydi. Bu yerda ikkala misolda ko'rishimiz mumkin, ya'ni uzoq vaqt biror bir ish harakat, biror bir hodisa davom etayotganligini ifodalayapti. Ya'ni shuni yodingizda tuting, present simpleda ifodalanyapti bu. Keyingi holat. I always do and I'm always doing. Bu ikkala so'z ham tarjima jihatdan deyarli ma'nosi bir xil bo'ladi. Ya'ni men doim qilaman. Men doim nimadir qilaman. Hozir bu yerda biz qachon I always do yoki qachon I'm always doing mana shulardan foydalanamiz. Ya'ni qachon continuous, qachon present simple ishlatiladi. Ya'ni present simpleda ishlatiladi. I always do something. Ya'ni men biror narsani doim qilaman. Bu degani I do it every time. Ya'ni men har doim qilaman. Misol uchun I always go to work by car. Men doim ishga mashinada boraman. Not I'm always going. Ya'ni mana bunaqa ishlatishimiz mumkin emas. Ya'ni noto'g'ri bo'ladi ishlatganimizda. Keyingi holatda I'm always doing something. Ya'ni men biror narsani o'sha qilaman. Bunda ham e'tibor bering, tarjimasi deyarli bir xil, lekin ma'nosi har xil bo'ladi. I do it too often. Ya'ni men o'sha narsani juda ham ko'p takrorlayman. Ko'p o'sha narsani qilaman. Ya'ni yoki or more often than normal. Ya'ni normal holatdan ham ko'p o'sha ishni bajarasiz yoki o'sha ish bilan shug'ullanasiz. Shu holatda continuousda I'm always bilan ishlatishingiz mumkin bo'ladi.
Ya'ni I'm always doing something. Mana bu yerda rasmga e'tibor bering. I have lost my keys again. Ya'ni men kalitimni yana yo'qotdim. I'm always losing them. Men doim ularni yo'qotib yuraman. Demak, mana bu continuous ishlatilayotganligi sababli, ya'ni always'ni continuous zamonda ishlatilayotganligi sababi bu doim shu narsani yo'qotib qo'yadi. Ya'ni normal holatdan ham ko'p bu ish harakat, ya'ni bu hodisa sodir bo'ladi. Yana misollarda ko'ramiz. Paul is never satisfied. Ya'ni Paul hech qachon qoniqmaydi, hech narsadan qoniqmaydi u. He is always complaining. U doim shikoyat qiladi. Ya'ni u doim biror narsadan shikoyat qilib yuradi degan ma'no kelib chiqadi. He complains too much. U juda ham ko'p o'sha shikoyat qiladi, noliydi. Keyingi misolda ko'rishimiz mumkin. You are always looking at your phone. Doim telefoningga qaraysan. Don't you have anything else to do? Ya'ni boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Ko'rib turibsiz, doim ko'p o'sha telefonga qarash va boshqa qiladigan ishing yo'qmi deb o'sha tanbeh berish. Bu yerda you are always looking at your phone bu o'sha normal holatdan ham ko'p sodir bo'lishini ifodalayapti. Bu darsimizda o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar mana shulardan iborat. Bu videomizdan olgan bilimlaringizni mana bu yerda exercise qismidagi o'sha mashqlarni bajargan holda yanada mustahkamlab olishingiz mumkin.